Kofe ichgan. Oy bilan. Ichib qo'y. Кофе. Chashim заебал. Taqirlab tashladi. O'ylaganim yaxshi ketibdi desak, buni bariga rahmat. Sovchilik mana bular вообще zo'r chiqdi, o'zimga yoqdi. Xudo xohlasa, buyog'i вообще zo'r bo'lsin. Hammaga omad tilaymiz. Xudo xohlasa, birinchisi ham, oxirgisi ham bo'lmasin. Bundan keyin ham yana ham zo'r kliplar chiqishiga o'zimga o'zim tilakdoshman. Rahmat. Kadir akang, Kadir aka qanday ketyapti? Zo'r. Bari o'ylagandek. Мощный, сочный bari zo'r. Xudo xohlasa. Bizda mana shu tarafda Mubina qizimiz ham bor. Mubina, qanday bo'lyapti съёмка? Zo'r bo'lyapti hammamizga. O'yingdagidaymi? 05. Klip jarayoni zo'r chiqdi. O'zi birinchi marta tushishimiz, biroq rosa zo'r chiqdi. Klip jarayoni yaxshi chiqdi. Ne deyman? Вообще zo'r. Xudo xohlasa, kutib qolinglar deysizlar. Xudo xohlasa. Mana bizning rejissyor. Поддержка Yaqin sizlardan, vaqtni uzoq kutib. sizlardan поддержка kutamiz. Поддержка. Tez kunda, Xudo xohlasa, tez kunda sizlar uchun, в общем, bomba ne bo'ladi, klip bo'ladi, вообще неожиданный. Sizlar kutgan narsa bo'lmaydi, 100% javob. Ssenariysin qanday ekan? Zo'r. Bari yaxshimi, чётко? Aqchani salyapman payt chiqsinda, bu aqchani sal chiqib qarab, nariyoqdan ko'rib o'tib ketsin. Ha, qo'l bilan. Реалистичный bo'ladi-da, kichkina, sen normal narsa tushgan bo'lsin. Yo'q, Qaytib turg'izasan, turg'izasan. Tushundingmi? Agar u narsa bo'lsa, buni bilan kadr haligi kapadi. Как раз ақ су бар ғой сізде? Ақ су обычный. Бетіге сапсын да ана. Экшн болсын да, мына тұрып андақ башын мандақ шақшы. Сөйтіп бетіге су сапады, шұқайды да. Өзіге әкеп, и потом я кофеге әкетіп шындай қылады. Ал Фарғат ака, ha. Suv bor. Suv sapganda beraman, просто beraman. Ha, yo'q, Ha, suv. sapmasin. Ha, o'zini akasini Yaga, yapma, жизнь. Андақ тұруым керек, түсіндің бе? Men bo'yanamanmi betimga? Bu narsani qayta qayta tushiravermaylik. Ana shu bir unaqa qanday o'xshatib ber. Наушник bersa, ha, mayli. Undaqam deb turibman. Qanaqa? Undaqam deb. Undaqami? Alo. Mubina shahqadaga muhabbatni ko'rsatasiz. YouTube'ga chiqadimi? Yig'lay bilasam? Yig'lag'im kerak. Mubina, sen ham yig'lag'ing kerak, bilasan. Bilaman, yig'laymaydi. Yig'la. Bo'lmasa yig'latamiz. Hozir yig'lash degan. Boshqa kerak emas pa? Qanday ballari? Все. Так, bir. Aha, давай. Qachdan? Aka, men chachimdan. Tur, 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 yaxshi. Telefonni ol. Просто telefonni ol. Yo'q, ne tushmaydi keyin. Dublyaj qanday tushmay qoladi o'zi. Tak, quvib ket ana. Qanday deb? Ha? Oh! Topish kerak deganni boshlab. Sen mana xil emotsiya bilan aytsang, Nima? Yaqlab olinglar so'zlarini. Ne aytadi? Birinchi nesi. Tak. Menga pul kerak. Asal sen so'zingni. Menga pul kerak. Agar topmasam ofisdan haydashadi. Сразу aytaman. По кадру. Menga pul kerak. Agar topmasam ofisdan haydashadi. Ofisdan haydashadi. Qancha kerak? Qancha kerak? Juda ko'p. Lekin men qaytara olmayman. Voy, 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 voy. Ana sen ishidan. Mubina, sal chiroyli, chiroyliklov kulamiz, chiroyliklov. Qo'yadir, qo'yadir. Men zaman chiqyapti, bu yerda qiyshiq mishiq bo'lib qarab qo'yibman. Давай. Qarab, ana. Bosib ketdi. Qo'li qancha bu? Kim so'qisidami? Parol. Мынау қыз депрессия депті. Клип бойынша депрессияда. А так сыртта бұндай емес, в общем. Комедиондағы. Ана бізде. Может, бала, короче, жоқ болышым керек. Мен қызым Екінші дубляж. Айтып түсіндіріп. И потом Асар қыз. Асар қызымыз. Мына осындақ отырасың, түсіндің бе? Андай болды, прям андай. Айта алмай тұрып қойшы. Сондай болды, короче. Айта алмай тұрыпты. Не істесем тоқтап. Сіз тұрасыз. Мына бүгін клипіміздің ақырғы жараяннары. Асел, қандай? Не айтамын? Болады. Біздің главный рольдағы Мубина қызымыз. Не айтамын, өзім нервім шығып тұр. Жақындамашы маған. Ай ай көйлектерін киіп алып. Каблугым айтамын, короче. Дәлетім заказын кетміз. Demak, o'yin endi boshlandi.